Ushbu she'rni o'z o'g'lini tuproqqa qo'ygan ayol nomidan yozdim. Yuzimda bor tabassum, lek qalbim doim mahzun. Farzand dog'i yuragimni qiynayverar tunu kun. Farishtadek dilbandim tark etdi meni afsus. Bir yil o'tgan bo'lsa ham ko'nikolmayman hanuz. Yodimda Jasurbekning so'nggi bor boqishlari, darddan ming ezilsayam kulib ko'z qoqishlari. Hatto chumoliga ham ozor bermasding bolam, netay seni asrab qolish kelmadi-ku qo'limdan. O'zim doim mehnatda chopdim tirikchilik deb, yaxshi yesin bolalarim deya o'ylayverardim hadeb. Ba'zan ishdan kech borsam kulib kutib olardi. Qiynalmadingizmi ayajon deb dalda berib turardi. Hech ham sho'xlik qilmasding, hayron qolardim o'zim. Ming rahmat, ortingdan hech ham yomon gap eshitmadim. Sen ketding-u, o'sha zamon meni quvonch tark etdi. Ishonaman ruhing seni jannat tomonga yetdi. Arang bardosh beryapman bunday og'ir sinovga, sabr ila chidayman, shak keltirmay Robbimga. Shu holatim ko'rib ham ba'zi nodon kimsalar ortimdan g'iybat qilib yoqtirishdi tuhmatlar. Mayli o'shalarga ham insof bersin Allohim, farzand dog'in ko'rmasin hech bir banda ilohim. O'g'lim qaytish uchun bor yo'g'im berardim, unga bo'lgan mehrimni yolg'iz Alloh bilardi. Endi hech siqilmayman bolam, ruhing orom olsin, qilgan ibodatlarim noz ne'mat bo'lib borsin. Uzoq yillardan keyin aniq birga bo'lamiz, inshaalloh jannatda yana diydorlashamiz. Qabring nurlarga to'lsin, shudir onalik nolam, joying jannatdan bo'lsin. Jasurbegim, jon bolam.